va shu bilan birga imom azam rahmatullohi alayh keng fikrli va bag'ri keng inson edilar masalani aytganlaridan keyin bir necha bor bu bizning qavlimiz bu bizning so'zimiz bizning so'zimizga birovni ergashishlikka bizning so'zimizni olishlikka biz majbur qilmaymiz bizning so'zimizni olish unga vojib ham demaymiz agar bizning so'zimizdan u yaxshiroq kuchliroq hujjatni so'zni keltirsa bo'lsa unda keltirsin biz qabul qilamiz der edilar bunday bag'ri bag'ri kenglik hammada ham bo'lgan emas demak bu holatlardan ma'lum bo'ladiki u kishi yo'llarda mutaassib bo'lmaganlar boshqalarni fikrlarini ham eshitishlikdan hech qachon ziq bo'lmasdilar erinmasdilar biror bir masala kelib qolsa qani bu masalani javobida javobiga kimda asar bor asar degani rasulullohdan kelgan hadislar sunnatda va shu bilan birga sahobalardan kelgan rivoyatlar degan ma'noda asar bormi kimda bor bo'lsa aytsin deb ularni hujjatlarini bitta bitta quloq solib eshitar edilar so'ng ana shu hujjatlarni qaysi tomonda ko'prog'i hujjat ko'proq bo'lsa ana shu tomonni qabul qiladi edilar va kuchliroq hujjatni albatta u kishi hech qachon rad qilmaganlar ana shunday bag'ri keng zot bo'lganlar bu insonlar biz ummatga alloh taoloning katta marhamati alloh taoloning ulug' rahmati hisoblanadi